Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz hamkorlar. Men ismim Boburjon Imomov. Bugun DXM marketing haqida sizlarga qisqa tushuntirishga harakat qilaman. DXM marketingi juda oddiy va sodda, ishlashga juda qulay marketing hisoblanadi. Buni mana bu grafikdan ham sizga oddiy qilib tushuntirib o'taman. Ya'ni har bir kirib kelgan inson 6% lik daromad turidan kirib keladi va o'z darajasini bosqichma-bosqich ko'tarib borishi mumkin. 4,5 ming siz o'zingiz va jamoangiz bilan to'plagan ballaringiz yig'indi 4,5 ming bo'lganda sizni star agent deb atashadi. Mana buni yangi sizga qanday qilib ball to'plash sxemasini ko'rsatib o'taman. E'tibor bering, siz o'zingiz sotib olgandan tashqari 6 ta do'stingizga taklif qildingiz. Kimdir 100 ball, kimdir 300, kimdir 1000, kimdir 2000, kimdir yana 1000, kimdir 100 ball sotib oldi. Natijada sizniki bilan to'plangan ball 4600 bo'ldi. Qoida bo'yicha 4500 bu star agent degani. Bu degani siz jamoangiz bilan qilgan ballaringiz 4500 PV dan oshganligi uchun siz 25% ga ko'tarildingiz. Bu joyda eng muhim narsa sizni darajangiz ko'tarilishi emas, shogirdlaringizning darajasi ko'tarilishi. Shuni inobatga olgan holatda o'zingizni birinchi shogirdingizni albatta star agent bosqichiga ko'taring. Ya'ni u ham sizdek ishlasin, sizdek abyom qilishni boshlasin. Bu degani siz 27% ga ko'tarildingiz degani. Bu degani siz yana ham kuchliroq, ko'proq daromad olishni boshladingiz degani. Lekin shu bilan birgalikda siz ikkinchi insonni ham star agent bosqichiga ko'tarishga harakat qilishni boshladingiz va u ham ikkinchi inson ham star agent bo'ldi. Birinchi va ikkinchi insonni unutmagan holatda uchinchi inson bilan ham jiddiy shug'ullanishni boshladingiz, vaqtlar o'tib bu inson ham star agent bosqichiga ko'tarildi. Bu degani sizning daromadingiz 3 insonni star agent bo'lgan evaziga sizniki 31% ga ko'tarildi. Bu degani bu qosizdan shogirdlaringizdan ko'ra ko'proq daromad olishni boshladingiz. Eng muhim narsa shogirdlarning ko'p daromad olishi. Bu sizning ko'p daromad olishingiz emas. Agar bu biznesda endi boshlagan bo'lsangiz, ushbu qoidani daftaringizga yozib qo'ying. Agar siz 4,5 ming ballni o'zingiz va jamoangiz bilan to'plagan bo'lsangiz, star agentsiz. Agar siz 3 insonni star agentga chiqargan bo'lsangiz, star rubiysiz. 6 ta insonni star agentga chiqargan bo'lsangiz, star diamondsiz. 37% daromad olishni boshlaysiz. E'tibor bering, 21% star agent, 31% star rubi, 37% star agent bu faoliyatda daromad olishni boshlaydi. Lekin shu bilan birgalikda bu yerda bosqichlar juda ko'p. Star Diamonddan keyin sizga kompaniyaning oltin eshiklari ochilishni boshlaydi. E'tibor bering, bu grafikda sizga qancha har bir darajadagi insonlarni olish mumkin bo'lgan daromadlari xorijiy valyutada ko'rsatib o'tilgan. Ya'ni Star agent 250 dan 500 gacha, Star Ruby 500 dan 2000 gacha, Diamond 4000 dan 10000 gacha daromad olishi mumkin. Daromad olishda 10 xil usuli bu joyda ko'rsatib o'tilgan 9-tasidan biz foydalanamiz. Birinchi daromad chakana savdo. Mana shu qoidani bilib oling, siz dastlabki daromadlarni chakana savdodan 20% daromad olishdan boshlaysiz va bosqichma-bosqich daromadlar qo'shilib boradi. Buning uchun albatta sizga jamoa kerak. Jamoa to'plang, yaqinlaringizni faoliyatga taklif qiling, o'zingizni 6 ta ishongan odamingizni hamkorlar safiga qo'shing va siz daromadingiz ko'payishni boshlaydi. Men mana shu marketing tushuntirganda shu narsani aytgan bo'lardim. Hurmatli azizlar, bu faoliyatni biznesni boshidasiz. Boshida siz hech kim ishlamagandek ishlang, oradan yillar o'tib hech kim yashamagandek yashaysiz. Shuning uchun diqqatingizni, fikringizni bir joyga jamlab, DXM marketing bilan astoydil shug'ullanishga harakat qiling.